Greenfordlar savdo bo'lyapti. Qaysi biri boy aka? Nechi pul? 44 million 300 ming so'm. 44 million 300 ming so'mga akalar bir joyga ikkovi savdo bo'lyapti. Mana. Gap yo'q, barakasini bersin. Voy mashalloh. Nechi pul bo'ldi boy aka bu? Bu 630 kilo bo'ldi. 630 kilo taroziga. 60 danmi nechidan? 630 kilo kelibdi, 60 ming yo 58 ming atrofida taroziga sotilibdi akalar. To'qol variantida gibrid buqamiz. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, hurmatli chorvadorlar, YouTube chorva ishqibozlari. 2025-yil 25 hurmatli obunachilar, hafta kuni seshanba, noyabr, 25 noyabr. Andijon viloyati Shahrixon Cho'cha Xoldomiy chorva bozorida. Boy aka, necha pulga bermayapsiz buni? Aka 25 baho aytyapmiz, kami bor. 22 ga berasizmi? Yo'q, 22 ga ziyon qilamiz. Ziyon qilasizmi? 22.5 ga berasizmi? 23 gacha qo'shib foyda qilamiz aka. Gap yo'q. Nomer ayting. 91lik. 91lik. 668 668 32 32 75. Akalar, ishqibozdan aloqaga chiqaverasizlar. Bozoringiz bersin. Bitta burnini qo'yib yuboringchi. Mana, akalar. Hali burnidan ushlab olganiga bu novvos usamikin deb o'ylaganlarga-da, просто sho'q ekan, irg'ib yuboryapti. Qizib pop. Barakasini bersin. Voy jonivori. Yangi kelyaptimi bu aka? Bu sotuvga kelyapti ekan akalar, hali sotilmabdi endi. Ketdik aka. Shved buqa ishqibozlar. Boyaga necha pul qilyapti buni? 21 million so'mga berilmayapti. Novvos masalasida bugungi bozorga kelsangiz, Shahrixon bozoriga akalar, novvossiz qaytmaysiz. Novvos shunaqangi serob. O'z shved necha pul bo'pti? Qisirmi? Qisir 20,5 million. Mana akalar. Buni qaranglar. Novvos. Boyaga Greenfordlar necha puldan? Kimniki kim bu? Sizdanmi? Necha puldan bular? Qo'yiq suyug'iga. 25 dan. Necha bosh? 18. 18 bosh 27 dan qo'yig'i suyug'i ekan. 25 ta ekan. Mana. Bitta joyga tashlab qo'ysangiz, hurmatli obunachilar. Katta pul bo'ladi hozir, lekin sotayotganingiz ham katta pul bo'ladi. Dastavka bormi, yo'qmi? Dastavka bor aka. Nomer ayting. 90lik. 90lik. 834 834 83 93. 83 93. Akalar, tirs-tirs telefon qilasiz, ishqibozlaringiz aloqaga chiqaverasiz. Bozoringiz bersin aka. Yeb ichishga javob berasizmi? Garantiyasi bor bir hafta. Avliko'l buqa akalar. Akalar sotilibdimi bu? Necha pul? 32 millionga Avliko'l buqa. Avliko'lmi bu? Avliko'lim sotilibdi mana. 32 baraka bo'ldi. Yomon semirib qo'yapti jonivorlar. Barakasini. O, qochinglar. Aka necha pul bo'ldi? 61 mingdan 520 kilo. 61 mingdan 520 kilo. Shved buqa necha pul bo'ldi? 23 million 300 ming so'm bo'pti bunisi akalar. Zo'r ekan shu ham. Gap yo'q. Xo'p, davom etamiz akalar. Aka necha pul bo'pti bu? Qo'sh, qo'sh, qo'sh. Boy aka 26 million so'm. Uzun zo'r ekan. Zo'r ekan. Hurmatli obunachilar, Vodiy buqa kanalining ashaddiy obunachilari, like bosib kanalga mehmonlar obuna bo'lishni unutmanglar. Necha pul bo'ldi aka? 16,5. 16,5 million so'm bo'pti. Hurmatli obunachilar, Xudo xolasa zo'r qilib ashaddiy haqiqiy Vodiy buqa kanali obunachilari uchun syomkani udar qilib beramiz. Bir dona like bosib turinglar akalar. Simental necha pul ekan? Shu yerda bunga. Bu simental kimniki aka? Kimdan ekan u? Necha pul deyapsizlar? Necha pul qilishdi? 55 million kami bor ekan, 48 million so'mga akalar sotilmayapti. Mana. Gap yo'q. Voy, sakrab yubormang. Voy tog'a, bu toza sementalmi? 100 talik. Uruqqa ham yaraverar ekanda demak, ya? Yo'q, a? Tish yormabdi akalar. Nomer beraylikmi ishqibozga? Ayting. 90lik. 90lik. 548 548 07 77. 07 77. Like bosib qo'yinglar. Zo'r ekan. Biri 95 bo'yi bilan. Yo'q, a? Gap yo'q, zo'r ekan. Kattalar Olma korpusi ham zo'r ekan. Olma. Bozoringiz bersin. Ketdi akalar. Siz hammaga jabr bo'lib ketadi. Bular egasi kim ekan? Bular terilib turishini qarang akalar. Kimniki ekan aka bular? Boy aka nechi puldan bular? 32 dan deyapmiz aka. 32 milliondan nechi, uchasimi yo 5? 5 ta. 5 ta. Savdo qilyaptimi bular? Tamam, ikkalasini 30 milliondan o'tib bering deyapti. 30 dan o'tib bering. Yo'q, bu narigilarchi maydaroqlari. Ularni 25 dan, 26 dan so'rayapti. Boqadigan ovozlar ekan, ha, ola taraf. Hammasi boqadigan. Mana. Yo'q, aka bozoringiz bersa. Nechi pul oldi bu aka? Arzon bo'pti, 21 million 500 ming. Kashavara. Aka nechi puldan bo'ldi? 27 dan bo'ldi. Qisirmi bular? Qisir, xonazirlar ekan, 27 dan bo'ldi. Krasniy pyoster ekan. 61 dan. 61 ming so'mdan taroziga sotilmabdi. Nechi pul oldi mashinasi? Taroziga qo'ymadinglarmi? 61 dan taroziga sotilmabdi. O'tiring Jasur aka. Xo'p, davom etamiz. Aka buni nechi pul qilishyapti? Aka hozir egasi endi keladi aka. Bozoringizni bersin aka. Oh, bu jonivorni qarang. Boy tog'a nechi pul deyapsiz buni? 32 deyapti. Nechi pul qilishdi? 29. 32 million kam bor, 29 million so'mga berilmayapti. Yaxshi, bozorimiz. Aka nechi pul bo'pti bu? 52 oldi. 52 million bo'pti. Jup qanikin endi? Ikkita ekanda endi. Boyaga mana shoqli nechi pulga bermayapsiz? Nechi pul qilishdi? Jupiga 52 millionga berilmayapti. Jonivorda qarang. Gap yo'q, barakasini bersin. Olgan ham sotgan ham maza qilsin. Nechi pul bo'ldi aka bu? 30,5 million so'm bo'ldi akalar. Bo'sh deb yuraver. Aka tog'a sotildimi bu? Yo endimi? Nechi pul qilishyapti? 26 million 500 mingga bermayapti. Boy aka nechi pul bo'ldi? Narxini bilma aka. Qo'sh akalar, qo'sh. Narxini bilmasak. Hurmatli Vodiy Buqa kanalining ashaddiy obunachilari, chorvadorlar, Novoz ishqibozlariga videolarni jo'natib badilisa qilib ko'rasizlar. Kanalga mehmonlar video ko'rib tursin, Vodiy Buqalari yozilgan. Oxirida podpisatsiya yoki obuna bo'lish bor. Ustiga bir dona bo'lsa obuna bo'lib qo'yasizlar. Keyingi syomkalarda ko'rishguncha hammaga rahmat.